Go'zal Ayqor tog'i shu bo'lsa kerak. Ya mana shu boladan so'rab olayda. Uka, yaxshimisan? Ha aka, nima xizmat? Uka, sen shu yerlikmisan? Ha, shu yerdan aka. Qara, bu yerda Abdug'affor degan odam bor ekanda, qayerda yashashini hozir esimdan chiqarib qo'ydimda. Uyini bilmaysanmi? Abdug'affor akani uyimi? Hozir ko'rsataman-da. To'g'riga haydang aka, to'g'riga. Svetofordan chapga burilamiz aka. To'g'rigami? Ha, to'g'riga, to'g'riga. Bu uka, klinikaga olib keldingmi meni? Ha aka, bu klinika, tumanimizdagi eng zo'r klinika, Grand Medical klinikasi bo'ladi. Shunday narsalar tashlab chiqayin aka, bir minutda. Xo'p, ko'p kutib qolmaymanmi ish qilib? Yo'q aka, 6 sekundda chiqaman hozir. Kutib qolmadingizmi aka, ketdik. Aka, mana shu ko'chaga to'xtang. Uka, bu boya kelib to'xtagan ko'chamiz-ku. Mana shu uy, birinchi uy Abdug'affor akani uyi aka. Mayli, charchamangizlar. Soldim, короче. Shunchaki kulib qo'ydim. Kulib qo'ydim xolos.